İbn-i Kayyim rahimahullah Medarec-i Salikin'de kitaplarda Allah'a karab yürüp gitken ibadet kılıcı kişilerde derecelerini çüntür bir gelir. Derecelerini. Yani insan sikin sikin bir şey dereceden dereceye utup tipe tipe geçip yani uluğ bir dereceler geçe çıkadı. İnsan manşa çıkartken derecelerde en tepesi şükür manzilatı diken eke. Yani şükür kılışı, insan her kandayı halatıya şükür kılıcı buluşu. Şuna sen uylayıp karısa insan, hatta yani Kur'an'da Nuh Aleyhisselam'da Allah-u Teala mahtagende ''İnnehu kâne abden şakûr adıb'' mahtagin. Şükür kılıcı bendeydi. Şükürde asasî nersesi uzu insan kalbeden buladı, şükür başlanadı. Ve tülü bilen insan şükür deyip elhamdülillah deyip eytadı. Ve amelleri bilen uşa şükürde kursatı biradı insan. Şükür kılıyetkenliğine, mesela Allah-u Teala'nın birgen nersesini Allah-u Teala'da işletse, şükür kıyım buladı. Tülü bilen, şıkkınakınki bir nankörlük kelimelerini etmese, şükür kıyım buladı, elhamdülillah dese. Lekin asasî narsa, insan bu ikide narsa, şu ameli ve tülüdeki narsanın asasîsi, insan kalbedeki Allah-u Teala'nın birgen nimetine şükür kılıçtan kip çıkadı. Aksar odamlar o'shan ana shu manzilatda yiqiladi, ya'ni kufrga o'tadi. Bo'lib ham xotinlar, ayollar noshukurchilik holatiga o'tadi. Ya'ni inson zoti ku illa man rahima robbi. Alloh muvaffaq qilgan odamlar bo'lmasa, inson Allohning ne'matini unutib qo'yar ekan. O'zim erishdim degan narsa bo'ladi. Mana bu shukr qilishda eng katta nimasi paydo bo'lishidan birinchisi degan bo'ladi, bu ma'rifat, ilm. İnsan ilim o'rgansa, keyin o'sha narsani qayerdan kelayotganligini, mastari qayerdanligini bilsa, ana o'shanda keyin tan oladi, qalbi tan oladi insonni. Insonni qalbi tan olsa, til alhamdulillah deydi, iloji yo'q uni. O'z-o'zidan alhamdulillah deb yuboradi tili va o'z-o'zidan harakatga tushib ketadi inson. Insonni o'zi boshqaruvchi narsa qalbi o'zi. Inna fil jasadi mudghatan idha salahat salahal jasadu kulluhu. Ya'ni hadisda Rasululloh aytganlarki, odamda bir parcha it bor, agar u to'g'ri isloh bo'lsa, hamma joy isloh bo'ladi, u buzilsa hamma joy buziladi, u qalb. Insonning qalbini isloh qilayotgan narsa ma'rifat, ilm. Shuning uchun ham ilm o'rganishlik juda zarur. Odam ilmsiz yo'lda yura olmaydi. Ya'ni ba'zilar aytadi, ilm shart emas, amal qilsang bo'ldi deb. O'zi o'sha amalni qayerdan qiladi ilm bo'lmasa? Amal qilish uchun insonning qalbi amalga tezlaydi. Qanday odamni nima amal qilayotganligini ko'ring, o'sha qalbida nimadir yo'nalishi borki, o'shanga qarab harakat qiladi. O'sha uchun jon beradi odam. Ana shu narsani qalbda isloq qilayotgan narsa ilm ma'rifat bo'ladi. Ana shu ilm ma'rifat insonni qalbida iymon paydo qiladi va Alloh subhanahu va taoloni tanishtiradi. Qalbdagi barcha amallar o'sha ilmdan hosil bo'ladi. Bularda eng kattasi butun ne'matlarning hammasi Allohdan ekanligini bilish. Qur'on bizga mana shu ilmni beradi. Qur'on uslubi shu. Masalan Qur'on o'qisak qaysi bir betni ko'rmang, mana shu ma'noni ta'kidlaganligini topasiz. Qur'onni qaysi betini varaqlang, shu ma'noni topadi odam. Odamlarni Allohga bog'lab qo'yish, ne'mat Allohdan ekanligini bildirish ubudiyatga chaqiradi insonni. Biz aqida kitoblari, masalan, aqidati vositiya deymizmi, tahoviya deymizmi, boshqa aqida kitoblari, iymon kitoblari deymiz. Aslida bu kitoblar teorema kitoblarim deydi. Teorema, iymon shartlari, rukunlari, masalan, boshqa narsalar bunday ramkasini o'rgatadi bizga. Lekin aslida o'zi iymonni hosil qilayotgan narsa bu kitoblar emas. Shuning uchun ham bir aqida ustozlarini ko'rasiz, dars berib turgan joyida ering uylandi degan xabar deysa, tapxushdan ketib o'rganlari bo'lgan. Aqida ustozi masalan, ayni o'sha mavzuda dars berib turgan odamlar ham, o'sha mavzuda odamlarga nasihat qilib turgan odam ham ering ikkinchi xotinga uylanibdi ekan degan xabarni eshitgan paytda tap o'zidan ketib o'rgan. Qayda qoldi endi? Aqida qayda qoldi? Bu gap qayerda qoldi endi bu? Nima uchun? Chunki inson qalbida yo'q u narsa. Quruq tilda, kallada ma'lumot bor. Undan-bundan eshitgan, o'qigan, kitob o'qigan, lekin qalbga singmagan. Qalbga singdirayotgan narsa, qalbni qulpini ochayotgan narsa shu Alloh taoloning kimligini tanishtirish. Inson Allohni tanisa, keyin o'zini taniydi. Allohni tanigandan keyin Allohning buyukligini, Alloh taolo yaratuvchi, qodir beruvchi, molik zot ekanligini bilgandan keyin o'z-o'zidan qalb Allohga taslim bo'ladi.
Keyin Alloh taoloning bu ne'matlarini ko'radi va o'zi tarafdan Allohga qaytayotgan narsani inson ko'rgandan keyin o'zini ojizligini inson tan oladi. Shuning uchun ham insondagi eng katta masalan illatlardan biri masalan kur nima bo'lsa, illat kibr bo'lsa, kibr bu shaytondagi illat bu. Shaytonda masalan shayton sajda qilmadi. İlla iblisa aba vastakbar va kana minal kafirin dedi Alloh taolo. Shayton kofir bo'ldi. Sababi İba ve istikbar, şeytan uzunu katta aldı, kibirlendi. İnsanın kalbindeki kibri, uzun cahilliğinden kip çıkardı. Şeytan çünkü malumatı varlığı karamazdan cahil idi o. Çünkü hem kibirlendi, ne için kibirlendi o? Mesela şeytan dedi ki, nege saçta kımadı insan şeytanı? Kale, ana hayrun minhu, min adamdan yakşımın. Mini alavdan yarattın, onu tuprağdan yarattın dedi. Alav tuprağdan yakşı deyip kim etti indi bunu? Yani qayerdan oldi bu ma'lumotni? Olov tuproqdan yaxshi degan ma'lumot. Bu jaholat uni noto'g'ri nima bu? Demak, shaytonning jaholati jahli murakkab bo'ldi. Ya'ni u noto'g'ri bilib oldi bu narsani. Birinchidan, olov tuproqdan yaxshi emas edi. Agar oddiy aql bilan o'ylab qaraganda ham, olov bilan tuproqni bir-biriga qorishtirsangiz, qaysi g'olib bo'ladi? Tuproq g'olib bo'ladi, olovni o'chirib qo'yadi. Tuproq o'zidan bir narsalar o'ndirib o'stiradi. Baraka. Olov bo'lsa-chi, kuydirib yo'qotadi. Tuproqda tavozi bor, bosiqlik bor, olovda yengiltaklik bir ko'tariladi. Ya'ni qaysi jihatdan ko'p jihatlarini agar o'ylab qarasangiz, masalan, tuproq olovdan ko'ra yaxshi, lekin shayton nima deb o'yladi? Olov tuproqdan yaxshi dedi. Mana bu noto'g'ri jahilligi uni bilmaganligi, o'sha jaholat bilan noto'g'ri qiyos bilan Allohga isyon qildi u. Va uni orqasidan kufr kelib chiqdi, kibr kelib chiqdi. Men kattaman dedi u. Men zo'rman dedi. Mana bu narsa o'sha insondagi eng katta illatlardan bo'lgan kibr. Kibrni orqasidan keyin hasad, hasaddan keyin hiqit, undan keyin bag'iy birovga dushman qilish bir-biridan keyin chiqib chiqadigan bu illatlar bular. Ya'ni kibr insonda kibr shundayki meniki bo'lsin deydi, hamma narsani men bo'lsam deydi. Mansarashda bu kibr degani men bo'lsam faqat deydi. O'sha men bo'lsam degan joyida sherikni ko'rgandan keyin odam unga zulmga o'tadi-da, ustiga birdan tajovuz qiladi. Kuchi yetsa, kuchi yetmay qolsa agar, unga kuchi yetmasa keyin hasad qiladi. Hasad qiladi. Undan keyin u hasadi hiqitga aylanadi, bag'iyga aylanadi. Undan keyin bag'iy degani odamning ichidagi tugilib qolgan dushmanchiligi. Xuddiki kulni ichidagi cho'g'day, ustiga har payt xashak tushgan paytda yonadigan bir tayyor narsa bo'ladi. Bu narsa bu yomon illatlarda asosiysi kibr bo'layotgan bo'lsa, kibrni ham aslisi jaholat o'zi. Inson o'zini kimligini bilmaydi. Ya'ni bir Muhallab ibn Abi Sufra deb aytiladi, bilmadim kimligini, shu nimada bir siyratlarda kelgan ekan, adab dunyo va dindagilarda. Faxrlanib ketish paytida bir kishi ko'rib turib, "Bu nima yurish bu?" desa, "Meni tanimaysanmi kimligimni?" degan. O kişi amir bugün, yani askerlerde kattası bugün, kumandan. Beni kimliğim tanımıyorsan mı deyken de, seni tanıyamayın yakışa deyken. Senin avvalin bir cirkenç nütfeydi deyken. Ahirin bir sessiz ulekse bulasın deyken. Ve onun ortasında adamın ahlatını kurtarıp yürütken narsasın deyken. Avvaluka nutfatun madira ve ahiruka cifatun qadira ve ente tahmilu beyne zalike azira deyken. Hakikatta insan uzu şu, buni ko'p Qur'onda ko'p ta'kidlangan bu narsa. Ya'ni inson nimadan falyan zuril insonu mimma xuliq. Qarasin inson nimadan yaratilindi? Xuliqo mimma indafiq. Otilib chiqadigan bir arzimas suvdan mimma immahin degan boshqa oyatda. Rasululloh qo'llariga tuflab turib, Alloh aytadiki, "Ey odamzod, meni mana shunday bir suvdan yaratdim seni. Keyin sen menga isyon qilasan" deb aytadi deb aytganlar. Ya'ni bu insonga eslatishki, inson qayerdan yaratildi o'zi? Bir tomchi suv edi inson. O'shandan Alloh taolo ko'z qilib berdi, quloq qilib berdi, suratimizni, shaklimizni chiroyli qildi. Nimaki ne'mat bo'lsa, hammasi Allohdan bizdagi. Mana bu narsalarni qanchalik inson bilsa, o'sha bilimi Alloh taologa shukr aytishga chorlaydi odamni. Aql shuni taqozo qiladi, inson fitrati o'zi shuni taqozo qiladi. Ya'ni har qanday, hatto hayvonlar ham shunday. Yaxshilik qilsangiz, o'sha hayvon sizga yaxshi. Bir kuchukni ham masalan erkalatursangiz, sizni ko'rsa yugurib keladi oldingizga. Qachon ko'rsangiz, tosh otsangiz, sizni ko'rgandan qochadigan bo'ladi o'sha. Kelyapti deb.
Yani inson borki yaxshilik qilgan odamni yaxshi ko'raveradi. Alloh subhanahu va taolo insonda shunday bir fitrat yaratgan. Allohning yaxshiligini odamlar bilmaydi neki. Hatto Allohga isyon qilib chiqadi. Allohning dinini yo'qotishga harakat qiladi. Manmansiraydi inson. O'zim deydi. Buni sababi o'sha bilmaganligi, tanimaganligi. Allohning kimligini bilmaydi. Bo'lmasa Allohning kimligini bilsa, Allohning qudratini bilsa, ne'mat Allohdan ekanligini inson bilsa, iloji yo'q inson, ya'ni Alloh subhanahu va taologa ibodat qiladi va bularda eng katta martabasi shukr ekan. Keyin inson o'sha ma'rifatlardan biri ne'matni farqiga borsa odam, o'shandan keyin shukrni farqiga borar ekan. Vahb ibn Munabbih shogirdlari bilan bir kuni bir aylanib yurganlarida bir ko'zi ko'r pis bo'lib qolgan, qo'l oyoq ishlamaydigan bir kishining oldiga borgan ekan. Bir chodirda faqat alhamdulillah, alhamdulillah der ekan kishi. Shunda shogirdlardan bittasi, taqsir bu alhamdulillah deydigan ishlamaysiz qolmabdi-ku, alhamdulillah deb yotibsiz degan ekan. Shunda sen bunday demagin, hozir mana qara, mana shu shaharda qancha minglab odamlar bor, ularga Alloh taolo o'zini tanitmagan, lekin meni qalbimga o'zini ma'rifatini berib qo'ygan degan. Allohning ma'rifati uni qalbiga bergan shu ma'rifati, Allohning hidoyati, rushdi afzalmi yoki bir boyvachchaga bergan pul afzalmi? Aniq buni javobi. Albatta u rushdi afzal. Amshanga alhamdulillah deyapti bu odam. Ya'ni buni tushunmagan odam nimanga alhamdulillah deysan? Odamlarda agar sadaqa desak ham faqat pulni sadaqa qilish tushunilib qolgan. Boylik desa ham faqatgina pul, chaqatanga boylik hisoblanib qolgan. Aslida Alloh taoloning ne'mati boylikdan boshqa katta-katta ne'matlar ko'p juda ham. To'g'ri, boylik yaxshi narsa. Lekin boylik hidoyat bilan birga yaxshi narsa. Agar hidoyatsiz bo'lsa, boylik u insonni tug'yoniga sabab bo'layotgan bir istidroj narsasi, ya'ni Alloh subhanahu va taolo boylik bilan odamlarni yo'ldan ozdirib yuboradi. Qachonki bu Allohning hidoyati bilan o'ralib kelsa, unda yaxshi bo'ladi. Lekin boylikdan boshqa bu yerda katta narsalar bor. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga Uhud tog'ini tillo qilib berish taklif qilinganda qabul qilmaganlar. Uhud tog'i agar tillo bo'lib qolganda edi, Rasulullohdan boy odam avval ham oxir ham bo'lmasdi. Lekin o'shani Rasululloh qabul qilmadilar. Bu qabul qilmaslik qarori to'g'rimi, to'g'ri emasmi bu? Hammamiz aytamiz, bu javob aniq to'g'ri qaror bu. Lekin bizni hozirgi voqeimiz uni ko'rsatmaydi. Demak, bu yerda pul bilan o'lchanmas ekan hech narsa o'zi. Asosiy narsa u boshqa narsa bo'ldi. Insondagi eng katta ne'mat, eng katta boylik bu hidoyat. Alloh subhanahu va taolo sizni qalbingizga berib qo'ygan ma'rifat. Mana shu narsadan boshlanadi hamma narsa. Ana shunday bo'lsa, inson keyin-keyin ya'ni o'sib-o'sib ketaveradi-da. Oddiy masalan, yaqinda men YouTube'da bir kishini bir darsidan eshitib qoldim, aytibdi-da. Dunyodagi eng katta milliarderlardan biri, 90 necha milliard puli bor deyapti. Yoshi 90 yoshdan oshgan ekan. Endi sizga taklif qilinsa-ki, o'shani milliard puli sizda bo'lib qolsa va yoshingiz ham o'shanday bo'lib qolsa, rozi bo'lasizmi? Hozir shu turishingizga o'sha odamni o'rniga o'tsangiz-da, u odam sizni o'rningizga kelsa. Mayli mu'min bo'ling, endi u kofirdir balkim. Masalan, mu'min holatingizda 95 milliard dollar puliz bor, yoshing 90 yoshda. Hozir kim rozi bo'ladi shu majlisda masalan? Hech kim rozi bo'lmaydi, qo'y puling, puling deb o'zi turaversin puli deydi. Demak, sizda o'shandan ko'ra katta boylik bor degani hozir. Hozir hammamizda o'shandan ko'ra katta boylik nima? Yoshligimiz. Belimizda kuch-quvvat bor, yuribmiz, ko'zimiz ko'rib turibdi. Mana shu narsalarni agar ne'matlarni odam agar bitta-bitta sanab nima qilsa, bu boylikdan tashqari qancha-qancha ne'matni Alloh subhanahu va taolo odamlarga bergan. Mana buni ozroq tafakkur qilishimiz kerak bo'ladi. Ana shundan keyin insonda shukr qilish paydo bo'ladi. O'zi aslida shukr kalimasi arab tilida shukr qiluvchi hayvon deb aytar ekan. Masalan, tuyani shukr qiluvchi tuya deydi. U deganiki, bergan ovqatingizga yarasha sut bersa. Shukr, ya'ni o'shanaqangi sizga bergan narsangizni qaytib kelishiga aytiladi. Demak, bizni shukr qilishimiz Alloh taolo bizga bergan narsani bizdan Allohga qaytishi bo'ladi. Nima qaytadi Alloh taologa bizni?
eng katta narsa va eng oson narsa o'zi aslida e'tirof, ya'ni o'sha ne'mat Allohdan deb tan olish. Lekin qiziq joyi, aksar odam buni tan olmas ekan. O'zimdan deb o'ylaydi-da, men deydi. Qur'onda bu narsani ko'p joylarda Alloh taolo misol qilib keltirgan. Masalan, ikkita jannat sohibi deb keltirgan. Ana khayrun minhu degan, men innama utituhu ala ilmin indi. O'zimda ilmim bilan bo'ldi bu narsa deb. Men qildim shu narsani. Hani rahmatli Fozil Qorakani hikoyasini aytiladi-ku. Ko'lda ikkita qisqichbaqa bilan ikkita oqqush bo'lgan ekan. Keyin ko'lda suv aynib kamayib ketavergandan keyin qushlar boshqa joyga ketamiz deb qisqichbaqa bilan xayrlashgani kelgan paytda, sizlar ketib qolsanglar men nima qilasizlar, o'qitinglar meni ham. Qanday ketasan, o'qitolmaymiz da sen deganda, bitta cho'pni olib ikki tomondan tishlab olib uchasizlar, o'rtasida men tishlab olaman. Ketaveramiz. Yaxshi fikr bo'ldi deb. Keyin shunaqa uchib odamlarni ustidan uchib o'tishda odamlar qarab, bu juda zo'r fikr bo'pti ekan, bu fikr kimdan chiqdi ekan deb odamlar gapirsa, haligi qisqichbaqa man deyapti deydi. Man demadi ekan. Man demam. O'sha man degan joyda odam ketadi. Bu narsa o'sha ana shu manmansirash mendan bo'ldi degan narsa, bu narsa ahli ilmlarda paydo bo'layotgan narsalardan, ahli molda paydo bo'layotgan narsa, ahli sultada paydo bo'layotgan narsa. Nimaiki insonda shu kuchlilikni ko'rsatayotgan narsa bo'ldimi, u manmansirashni birdan shayton olib keladi odamga. Bu nimadan? Allohning ne'matini unutishdan bo'ladi. Eng katta nonko'rlik mana shu qalbda boshlanadi. Mana shu nonko'rlikdan keyin inson qalbi nonko'r bo'lgandan keyin, nonko'r degani o'sha Allohning ne'matini kufri, ko'rmaslik. O'zim qildim deb o'ylaydi odam. O'zim boydim. Masalan, bir boyroq odam bilan gaplashsangiz, xuddi shu narsa tili bilan aytaveradi. Ishladik yoshlikdan deydi, mehnat qildik, bir paytlar kambag'aldik, keyin uni qildim, buni qildim. Alhamdulillah, Alloh berdi menga demaydi. Kam odam aytadi buni. Mehnat qildik deydi. Oxiri uni qildim, boya qildim deydi. Bir paytlar men ham deydi, pirojki sotib yuraydim, simichka sotib yuraydim. Keyin ishlash kerak-da, kallani ishlatish kerak, odam axir bularni hech qaysini kallasi ishlamaydi deb o'zini butun bir ideal odam holatiga qo'yadi-da, hamma tomonda nima qilayotgan, men misol uchun men, misol uchun men deb gapiraveradi. Misol uchun men unday qilganda, misol uchun nimaki odam o'zini misol qilaveradi. Odam mansirash ichidan bo'lganligi uchun. Ana shu tuyg'uni, shu narsani yo'qotayotgan narsa ilm, bu Alloh taolani tanishtiradigan ilm. Bu har bir ne'mat Allohdan. Bizni hozir hamma a'zolarimiz ishlab turishi Allohdan, ko'zimizni ko'rib turishi ham, qo'limizni ne'mati ham. Biz bir umr ibodat qilsak ham bitta ko'z ne'matiga teng kelmaydi ibodatimiz. Bir umr gunoh qilmay ibodat qilsak ham. Haliki ibodat gunohlarimiz qancha? Ibodatlarimiz agar qabul bo'lib, shu yaxshi ibodat risoladagidek qilsangiz ham bitta ne'matga to'g'ri kelmaydi. Aql ne'mati, ko'z ne'mati, til ne'mati, iymon, ofiyat, tinchlik, xotirjamlik, farzand, soliha ayol, a'zolarda ishlab turishi, bitta-bitta sanab chiqing a'zolarni. Bitta-bitta og'zingizdagi tishlargacha, masalan, tilingiz masalan. Bir bola tug'ilganida taxnay yo'q. Yig'lab-yig'lab o'lib qoladi o'sha bola. O'sha o'zimiz ko'rganmiz shuni. Yordam ko'rsataman deysiz, hech narsa qilib bo'lmas ekan uni. Taqnay bo'lmagandan keyin emalmas ekan u bola. Taqnay bo'lmagandan keyin emalmas ekan. O'sha bitta a'zo yo'q bo'lgandan keyin yoki til bo'lmasa odam ovqat yeyolmaydi, chaynalmaydi ham. Til og'izdagi narsani o'sha chaynashga hayron qolasiz, shu aylantirib-aylantirib ikkita tishni orasiga qo'yib berib turaveradi. Inson gapirib turib, suhbatlashib turgan holatda miya boshqa narsada ishlaydi. Lekin o'sha a'zo refleks dedi-ku. Bu hidoyat, Alloh taoloning hidoyati. O'sha ovqatni shunday olib borib, til tug'illab-tug'illab turaveradi, bu yog'i tish ana qilaveradi, bu yog'dan so'laklarni, bezlardan so'laklar ajratilib, chaynab o'sha yutishlarda ham til shunday olib borib ichkariga nuqora, bu yog'i a'zo bu yog'i olib ketadi ichkariga qarab. Endi ichkarida nima bo'ladi, Alloh a'lam. Qanchalik holatlardan kechib o'tadi-da, u borib turib oshqozonga borib, ichaklardan so'rilib, jigardan filtrlanib, qon bo'lib o'tib, suvga, bu yog'i axlatga ajralib o'taman degancha butun a'zo ishlaydi odamda. Xuddi bir fabrikadek, bu katta bir narsada bu. Ana shu narsa, buni hech kim bu narsani yasay olmaydi ham, ishlatib ham turolmaydi. Yuragi urib turishi masalan. Tinimsiz qon aylanib turadi odamda. Butun a'zo badaningizda, tomirlarda mayda-mayda qonlar, tomirlardan qon aylanadi.
Kim beryapti bunca kuch quvvatni sizga? Bitta ko'zingizda hozir masalan nuriga necha pulga almashasiz desa, hech kim almashmaydi. 100 million dollar beraman desa ham yo'q deydi. Qo'lda ayting masalan. Shayx Muhammad Hafsa aytib bergandi, 700 million dollari bor odam Misrdagi katta boylardan avariya bo'lib nimasi bo'yni singanda butun asos ishlamay qolgan, qo'l oyoq kal bo'lib qolgan. Bir qizi bor ekan, turmushga chiqib ketgan, bitta o'g'li bor, mustaqil yashayman deb Britaniyaga ketgan deydi. O'zini 700 million dollar puli bor ekan. Shu odam avariya bo'pti, avariyada xotini o'lgan deydi. O'zi mana bu holatga kelib qolgan, shopir tirik qop bansada yotibdi ekan, shopir xizmat qilyapti unga. Keyin shayx men ziyoratimga kelsin deb chaqiribdi, bordim deydi, gaplashib nima qilsak deydi. Kunduzi bilan shopir xizmatimni qiladi, kechalari orqam qichiydi, qo'lim qimillamaydi, borib orqam tindalagim keladi. Qarasam shogirdim chaqiraydi, shopir chaqiraydisam yaxshi uxlab yotgan bo'ladi, uyg'otgim kelmaydi. Tur, orqamni tindalab qo'y deyolmaymanda, shu qo'lim borib shu qichigan joyda tindalashiga 700 millionimga almashaman deb aytyapti deydi. Bitta qichigan joyda tindalab qo'ysam bo'ldi, almashaman deydi. Buni ne'matini bu sog'lom odamlar his qilmas ekan buni. Ana shunga shukr qilish, masalan, biz u narsalarga eshitgandan keyin alhamdulillah shuncha narsamiz bor deb qo'yamiz. Lekin inson ich-ichidan Alloh taologa shukr qilishi boshqa narsa ekan-da buni. Ana shu holatda inson kambag'al bo'lsa ham, masalan, o'sha unga berilgan ne'matni ko'ra oladi u odam. Masalan, kambag'al odamdan nima olindi? Pul olib qo'yildi masalan. Lekin u pulni evaziga unga nima berildi? Tinchlik, xotirjamlik, och qornim tinch qulog'im. Dushmanlari kam bo'ladi. Ilm majlislariga qatnashishga vaqti bo'ladi. Ba'zi boylardan ko'ra sog'lom bo'ladi kam yeganligi uchun masalan. Va hokazo va hokazo. Qancha o'sha boylikni muqobilida qancha ne'mat turadi. Uni ko'ra olmaydida odam doim noshukurchilikda o'tadi. Nima berdi Xudo menga deydi. Yonidagi qo'shnisini uyi baland, buni uyi past. Bo'ldi, o'zini butun ne'matdan mosuvo bo'lgan, hech nima yo'q meni deb biladi. Holbuki o'sha odamni hozir valiga milliarderga almashasam o'rning desa yo'qda o'tiribdi o'zi. Milliardlarga rozi bo'lmay turibdi. Shuncha narsa ne'mat demak bordanki odamda shu holatga o'tkisi kelmaydi. Inson iymon ne'matini-ku endi qo'yavering endi. Shuncha odamlar ichida Alloh taolo sizga iymon berdi. Shuncha odamlarni ichida Alloh taolo sizga ma'rifat berdi, hidoyat berdi. Shu o'zini yo'liga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yo'llariga hidoyatladi. Endi sanasangiz ne'mat tugamaydi. Va in ta'uddu ni'matallohi la tuhsuha. Inson buni hisob kitob qila olmaydi. Mana shu narsalarga inson shukr qilish kerak ekan. Mana bu narsa, ya'ni ozroq tadabbur tafakkur qilsak, ko'p narsa ilm eshigi ochiladi bizga. Buni aslisi o'zi ilm, foydali ilm Alloh taoloning ne'matini bilish, Allohni beruvchiligini bilish bilan bo'ladi, Robbul alaminligini bilish bilan bo'ladi. Qur'onni qaysi varag'ini sahifasini ochmang, mana shu ma'no bor. Mulk Allohniki, Allohniki ekanligi, beruvchi Alloh, oluvchi Alloh ekanligi, mana bu iymon. Iymonni hosil qiluvchi va ziyoda qiluvchi ilm mana shu narsa. Lekin achinarli joyiki, mana shu narsa, shu ilmni ko'p jamiyatlarda bu narsa o'rgatilmaydi-da. Teoremalar o'rgatilinadi. Shar'iy moddalar deganda masalan fiqh o'rgatilinadi, tarix o'rgatilinadi, boshqa, lekin iymonni hosil qilayotgan narsaga ko'p narsaga e'tibor qaratilmaydi. Mana shu narsa asosiy darsliklar shundan bo'lish kerak o'zi aslida. O'rganiladigan narsalarimiz mana shu ma'noga xizmat qilish kerak aslida. Chunki shu bilan inson, ya'ni inson bo'ladi, mu'min mana shu bilan mu'min bo'ladi. Masalan, sahobalarning hayotiga qarasak, mana shu ilm bor edi ularda. Ular iymonni arkonlari 6 edi. Yoki la ilaha illalloh ta shartlari 7 deb bitta-bitta sanab bermagandir. Lekin o'shani amaliy tarzda ularda ilmi, ya'ni ular haqiqiy olim kishilar shular edi o'zi. Uni amaliy tarzda qalbdan uni his qilardi u sahobalar. Biz uni teoremalarni yodlab olish bilan, iymon kitoblarini o'qib yodlab olish bilan bu iymon hosil bo'lmasa, Qur'on mana shu narsani bizga o'rgatadi xullas. Ya'ni bu eng foydali ilm, ilmu nafi' deyiladi. Egasiga foyda berayotgan narsa shu. Shu bo'lmaganligi uchun ko'rasizki, katta-katta muammolarga odam duchor bo'layotganligini. Oddiy masalan, mana shu uylanish masalasidagi nimada ko'pincha biz nima uchun uylanishni misol qilaveramiz. Boshimiz ko'p shunga urilganligi uchun, har kuni shuni janjal bozoralari borligi uchun,
İnsan o zaman aslında kutu bir meçhul kendi sıkın peytizde içinden nime çıksa, insan hem sıkılgen de içinden şu çıkadı, yani üylengen adam o şey nime mesarap kekin çöyledi de, ayola hem. Yani iri üylengen ayol, huddu o şey halatke çöyledi. Hani o peytte, kalbedeki marifet, Allah'a bugün imanı, Allah'a tapşırıp koyuşu, hani şu peytte korunadı insanda. Kuruk tilde bol etken bolsa, yok. Kaç günü bir kişi beni çakırdı. Zarur kimeseyiz bu meydan. Keç kurun saat 11 bol yaptım. Yani. Erteki baramazsam yok hazır ki iltimas dedi. Kim vardım üyelerine barıp ailesimden yaklaşıp ailemge azra nasihat kıyın dedi. Şu derecede indi şu üyelenge anca bu kadar. Üyelenge ailesini okki gene ki. Hani ki subhanallah şuna kayın ki halattaki indi ayalı cüdeyim başka çağır. Kuşdan gitip kol yaptı ki. Saldan keyin o'ziga keladi deydi. Yana ozroqdan keyin xushdan ketib qoladi deydi. Gapirishga hol yo'q. Gapirishga hol yo'q. Juda bir qiyin holatda. Qayerdan gap boshlashni bilmaysiz. Qarab o'tirib inson shu darajaga, shu holatga kelib qoladimi inson yoki boshqa bir holatlarni ko'rdik. Masalan, ilm yo'lida 20 yillab, 25 yillab yurgan kishilarni ko'rasiz ilm yo'lida. Lekin mana shunday bir sinov boshiga shunday kelgan paytda avom odamchalik ham turib bera olmaydi inson. Avom odamchalik ham. Bu narsani o'zi asli nimasi? O'sha ma'rifat, Allohning ma'rifati insonning qalbiga tushishdan bo'ladi. Ibrohim alayhissalom esa eng sevimli bo'lgan farzandini olib chiqib so'y degan paytda so'ymadimi olib chiqib? Ana shunday qila oladimi inson deb o'ylasa. Hozir masalan shunday Alloh bizga buyursa farzandlaringizni so'yinglar deb masalan qilishimiz kerakmi yo'qmi? Qilishimiz kerak. Alloh taolo aytadiki, "Valau anna katabna alayhim an iqtulu anfusakum aw ikhruju min diyarikum ma fa'aluhu illa qalilun minhum." Agar biz ularga buyursakki, o'zlaringizni o'zlaring o'ldiringlar yoki yashab turgan joylaringizdan chiqib ketinglar desak, u kamchilik odam bajarardi bu hukmni degan. Alloh biladi odamlarning holatini. Keyin davomida aytayaptiki, "Valau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khayran lahum wa ashadda tathbita wa idhan la'ataynahum min ladunna ajran 'azima wa lahadaynahum siratan mustaqima." Agar ular biz aytgan narsani bajarganlarida edi, bu yaxshi bo'lardi o'zlari uchun deyapti. Va eng sobit ish, mana shu to'g'ri ish mana shu bo'lardi va ularga katta-katta ajr berardik va o'zimizni siratan mustaqim yo'limizga hidoyatlardik dedi. Alloh bizga mana shu narsani buyursa, hozir har qanday mu'minga siz olib keling, mana Ibrohim alayhissalom misoli aytilindi. Hozir Alloh senga shu ishni buyursa senga, qil mana shuni desa Alloh buyursa, shaxsan senga buyursa shuni. Alloh buyurib turibdi, bajarasanmi desa nima deydi mu'min odam? Albatta bajaraman deydi, buyursin bajaraman deydi. Nega bo'lmasa mana buyurgan buyruqini bajarmayapsan hozir desangiz javob yo'q. Jannatga kirishda boshqa yo'li ko'p deydi. Ya bitta menmi deydi masalan. Gap topiladi. Demak, bu yerda katta muammo bor. Insonning qalbida, ichida iymonda katta bir muammo bo'ladi. Mana shu narsani, muammoni yechayotgan narsa bu odam o'zini o'zi tekshirish kerak har bir odam. O'zingizga o'zi savol bering. Agar Alloh menga mana shu desa hozir qilamanmi yo'qmi? Xuddi shuni Alloh taolo bizga Qur'onda aytib berdi. Agar biz ularga o'zlaringni o'zlaring o'ldiringlar desak, yurtlaringdan chiqib ketinglar desak qilmasdi deyapti. Illa oz odam qilardi. Demak, u qilayotgan odamlar bor ekan. Alloh biladi odamlarni qalbidagi narsani. Agar o'sha narsani buyurmadik, agar mabodo buyursak, qilganlarida o'zlari uchun yaxshi bo'ladi, deyapti. Ana bu narsa har birimizni o'zimizga o'zimiz savolimiz bo'lishi kerakki, Alloh taolo menga mana shu narsani buyursa, shu ishni qilamanmi yo'qmi? Agar qiladigan bo'lsak, demak bizda ancha yaxshi bu qilaman degan va'damini u amal kelsa ko'ramiz nimaligini. Har kim har bir odam o'zi Layloni visolini da'vo qilaveradi. Kullun yadda'i visola Layla va Layla la tuqiru lahum bidak. Ya'ni har bir odam Layloni visolini, Laylo meni yaxshi ko'radi deb da'vo qiladi, lekin Layloni shartlari bor deydi shoir. O'shanda, ya'ni bu iymon degan bilan har bir odam iymon deurgan bilan iymonning shartlari bor. Jannat nihoyatda qimmat narsa. U jannatni bahosi qimmat, uni bahosi bizni vujud, ruhimiz, nafsimiz bo'ladi. Siz tamoman yuragingizni, qalbingizni Allohga topshirsangiz, o'shanda keyin jannat yo'liga o'tasiz. Havoi nafs aralashdimi, bo'ldi, haqdan burilib ketdingiz degani.
havoyni har bir narsa haqdan to'sgan narsa o'sha havoyi nafsga o'tadi inson nimadir sabab bo'lib turib o'tadi buni turi juda ham ko'p bo'ldi mana shu joyda bo'linish paydo bo'ladi har bir odam o'zini o'zi sarhisob qilib ko'rsin qani men shunday qila olamanmi alloh taolo menga agar shuni buyursa bir ishni o'zimga shaxsan buyursa qila olamidim men deb o'ylab ko'rsin agar haqiqatdan ham siz o'zizda shu azimatni shu sabotni topsangiz xursand bo'ling alloh subhanahu taologa siz tayyor bir qulsiz alloh taoloni bandasi olloh ey bandam tur degan joyda turasiz o'tir degan joyda o'tirasiz olloh nimani buyursa shuni qilaman degan odamsiz agar bunday bo'lmasa demak biz tarbiyalanishimiz kerak bo'ladi juda jiddiy muammo bu narsa jiddiy muammo bu har bir odamda yoshimiz kattamizda ham kichinamizda ham olloh bizga rizq beryaptimi demak sinov ketyapti degani buni shukrini alloh taolo bizdan talab qiladi i'malu ala davuda shukron va qalilu min ibadiya shakur dedi alloh taolo ey davud oilasi shukr qilinglar meni bandalarimdan kami shukr qiladi degan alloh shukr qiluvchilardan qilsin hammamizni uzr gapim cho'zilib ketdi سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك والحمد لله رب العالمين